Men bunaqa xislatdagi odamlarni yoqtirmayman. Menga nisbatan suyunyar deb muomala qilishlardi. Avvalo, demoqchi bo'layotganim qimmat pulga, falon pulga sotib olib, uyga qo'yib qo'yadigan suyunyar emasman men. Birinchidanda, mana bir joyga bordingiz, bitta suyunyar yoqdi. Buyum-da-yu, buyum. Qimmat pulga oldingiz-da, o'sha interes tugadi unga. Qo'yib qo'ydingiz, o'tiradi ko'rgazmaga. Kimdir so'rasa, eng uzog'i bilan beradigan ma'lumotingiz, nukuni men bittan yoquvdi oldim falon pulga bo'ldi. Boshqa hech narsa demaysiz. O'ziniki qilguncha, sen yaxshisan, sizni yaxshi ko'raman, ayniqsa SMSlari. Ovqatlanib oling, o'zingizni ehtiyot qiling, menga keraksiz. Mehr e'tibor vagon beradi-da, o'ziniki qilgandan keyin qattasiz, men bitta qattasan uydaman. Bo'pti, xo'p. Уже полный ignor. Men bu narsaga chidashga majbur emasman. Men eng zo'riga loyiqman. Tushunasizmi?